Kafe, restoran sohasida bo'lsangiz, bu videoni o'tkazib yuborsangiz, afsuslanasiz. Siz uchun 2026-yilgi top 3 ta model ko'rsataman. Birinchisi Toshkent modeli, juda ham qulay, o'tirganida ayniqsa bu seziladi, вес katta to'lashidan keyin odamlar uchun ham va bunaqangi овальный qilib, bemalol qo'l qo'yadigan qilib ishlab chiqarilgan. Hozir ko'rsatadigan modellarimizni dizayni, ranglarida umuman muammo yo'q, istaganingizni tanlaysiz. Alohida bu yerga ham дизайнерский yechimlar qilingan. Eslab qoling, Toshkent modeli. Endi ikkinchisini ko'rsatamiz. Ikkinchi model Lawrence modeli. Bu ham juda ham mashhur bo'lgan modellardan. Bu ham loft, xohlasangiz нержавейка qilib ham yasatsanglar bo'ladi. Juda qulay, bejirim. Ayniqsa kafe, restoranlarda interyer dizaynga mos tushib, chiroyli ko'rsatadi va Lawrence odatiy modeldan tashqari minisi ham bor, kafe, restoranlarga ko'proq joy ketkazmoqchi bo'lganlar uchun. Uchinchi top model Nordic modeli. Juda ham ixcham, chiroyli qilib, bejirim ishlangan va minimalizmda boshqalardan farqli. Bunda спинка ochiq emas, butunlay сплошной bo'ladi. Kichkina, ixcham bo'lganligi uchun juda ham ko'p stol, stul qo'ya olasiz. Sizlarga ko'rsatgan uchala modelimizni ham istalgan rang matoda tanlasanglar bo'ladi. Interyer dizaynlarga moslab, teddi material bo'ladimi, кожа bo'ladimi yoki alohida matomi, farqi yo'q, yasab beriladi. Agar kafe, restoraningiz bo'ladigan bo'lsa, hozir ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qilib murojaat qiling, batafsil ma'lumotlar yetkaziladi yoki bo'lmasa bu videoni kafe, restorani bor odamga albatta yuborib qo'yinglar.